Assalomu alaykum. Oilaviy telekanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu yana bir taqdir muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Beruniy mahallasi oilaviy qadriyatlarni qadrlash komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxonov. Huquqshunos Advokat Abdujabbor Ochilov. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Otaboyev. Xalqaro toifadagi psixolog Azizbek Ahrorov. Toshkent Moliya instituti dotsenti pedagog Rano Azimboyeva. Respublika Nuroniy jamg'armasi qoshidagi faxriy ayollar bilan ishlash guruhi rahbari o'rinbosari Olima Mukarrama Muhiddinova. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Muhtaram teletomoshabinlar, deyarli har bitta ko'rsatuvlarimizda aytayapmiz va bugun ham aynan o'sha narsani takrorlamoqchiman. Bizga bo'layotgan ko'rsatuvimiz nomiga bo'layotgan murojaatlarning soni kundan kunga ko'payib bormoqda. Ba'zilar telefon qo'ng'irog'i orqali bog'lanishni xohlashadi. Kimlardir parda ortiga kelib, o'z oilaviy masalasiga munosabat olishni xohlaydi. Yana kimlardir Telegram manzilimizga murojaat qilyapti. Shu o'rinda bitta narsani iltimos qilmoqchiman. Biz kelayotgan yuzlab, hatto kuniga undan ham ortiq murojaatlar orasidan aynan kimga oilaviy masalada yordam kerakligini, kimning oilaviy masalasi muhokamaga muhtoj ekanligini u qadar saralab ola olmayapmiz. Bunda sizning yordamingiz kerak, iltimos qilmoqchimiz. To'g'ri, ko'rsatuvimizga har bitta bo'layotgan taqdirlarga munosabat bizni qiziqtiradi, o'ylantiradi bu ko'rsatuvimizga bo'layotgan munosabat. Lekin o'sha bo'layotgan qo'ng'iroqlar orasidan qaysi biri ko'rsatuvlarga munosabat, qaysi biri ko'rsatuvga murojaat ekanligini aniqlab olishimiz uchun aynan ko'rsatuvimizda ishtirok etishni xohlaganlar bizga qo'ng'iroqdan tashqari iltimos qilamiz yoki Telegram manzilimizga yoki oddiy xabar shaklida telefon raqamimizga aynan mana shu ko'rsatuvda ishtirok etish niyatlari bor ekanligini yozib qoldirishlarini ham iltimos qilgan bo'lardik. Shunda ijodiy guruhimiz siz bilan bog'lanishlari oson bo'ladi. Chunki muhtaram mutaxassislar chindan ham kuniga 100 dan ortiq murojaatlar kelib tushadi-yu, kim bizga kelib qatnashmoqchi, kim mutaxassislarning taklif va tavsiyalarini olmoqchi, biz uni saralab olishga qiynalyapmiz. Ko'plab qo'ng'iroqlar bo'ladi. U taqdirga munosabat bildirmoqchiman, bu ko'rsatuvga murojaat bildirmoqchiman, munosabat bildirmoqchiman. U insonga men ham o'zimni taklifimni aytmoqchiman deganlar bo'ladi-da, lekin biz ba'zida endi 100 dan ortiq telefon qo'ng'irog'i bo'lganda ba'zisini qabul qilish imkoniyati bo'ladi, ba'zisini qabul qila olmaslik imkoniyati bo'ladi, Mukarram opa. Shu uchun ba'zi bir murojaat egalari holatni noto'g'ri talqin qilgan paytlarini ham guvoh bo'lyapmiz. O'sha sababdan ham iltimos qilamiz. Aynan parda ortiga kelib qatnashishni istagan teletomoshabinlar bizga albatta qo'ng'iroqdan tashqari xabar tariqasida ham o'z murojaatingizni qoldiring. Murojaat egasi bilan bog'lanishga harakat qilamiz va aynan o'sha voqealikka munosabat bildirishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Zo'r, rahmat. Sizni Oilaviy telekanali Oila mundarijasi ko'rsatuvidan murojaat qilyapmiz. Xabaringiz bor o'zingizni, to'g'rimi? Chunki bizga telefon raqamingizni qoldirgansiz, bog'lanish istagi borligini aytgansiz va biz bugun siz bilan bog'landik. Rahmat. Ismingizni o'zgartiramizmi, yo'qmi? Ko'rsatuvimiz an'anasida ism o'zgartirish holati bor. Yo'q. Ismingizni o'zgartirmaymiz-a, demak. Ismingizni eslating yana bir bor, iltimos. Ishonqulova Firuzaman.
Feruzaxon, ko'rsatuvimizni an'anaviy savoli. Nima sababdan bizga murojaat qildingiz? Qanday masalada sizga yordam kerak? Qarang, birinchi masalam, mahallam tam ta'minlangan oilaga necha yildan beri kiritmaydi. İzlemeydi ya, ben şu kınaldım. Umumdan izlemedi. Yengem benim oruçlu buldum. Lakin mahallede niçin merte yığılıp vardım. Hazır bana ki eğer hayatınızda bir de şunday erip çırıp sağsı yaptı. Yıkı üç merte vardım, niçin merte vardım. Reis baba dedim. Bana yengemin otası niye ki kut vermedi. Seni dedi büyüyorsan dedi. Senin 4'te, 5'te yerin var dedi. Sine dedi, otay onam yaşlılığında yok algan. Şurada dedi, hakimiyet taraftan, mahalle taraftan iş saldım. Siz ruhsat dedi, akamın uziyem. Hazır bir günde bana akam 2 yıl oldu Rusya'da cürüptü. Akam yengemin otası gibi, şu otanamın, gülüp gitken otanamın bir rızası, yeşikten koygan ben. Hazır bir uyumu. Sine dedi, kim dedi, bunu verdi dedi. Joyiga qo'yasan deb umuman menga kelib tinchligimni buzdi. Boysundan shu kun qurg'onga kelib ota-onamning tug'ilib o'sgan yerda kelib umuman menga kun bermaydi. Feruzaxon, Feruzaxon, negadir unchalik ham tushunmayapman-da gap so'zlaringizni. Ikkita masala aralashib ketdi. Ha, ikkita masala aralashdimi balkim deyapti mutaxassislarimiz. Bir boshdan bizga tushunarli bo'lishi uchun masalani yotig'i bilan tushuntirishga harakat qiling. Turmushga chiqqanmisiz? Nima haqda? Ajrashganman. Xo'p. Ajrashganman. Bitta qizim bor. Xo'p. 2015'ten beri mana shu ota yurtimda yashayapman. Lekin ota yurtimda 2015'ten beri 2020-yil shu yil deb menga umuman yangamning otasi kelib tinchligimni buzdi. Mahallaga bordim, 5-6 marta bordim. Bu odamning dedim oilasi yo'qmi? Mendan boshqa qiladigan ishi yo'qmi? Buning nima uchun boysinman kif mening tinchligimni buzishga nima haqqi bor dedim. Mahalla lekin shuning tarafini oldi. Men yig'ladim. Men fag'ir bo'lsam, televizor ko'ryapsiz, mana nomerlaringizni shu ko'rib, qiynalib televizordan olib bizni ham tinglaydigan odam bor ekan deb o'zimda o'zim shunday yoqib yarishga, o'ltirib yarishga shunday qaror keldi. Lekin o'zim sog'ir o'sdim. Bitta qizim uchun yashashga shunday kurashyapman. Men hayotdan to'ydiryapti bir xil paytlar. Moddiy chiqarmasa, misol hozir men voyaga yetmagan bolani qaylab qayerga ishga bora olaman? 4 yoshli bolam bor. Feruza, hali yoshsiz. Bunday gap so'zlar qandaydir bir holatdagi fikrlaringiz ancha yoshi katta odamni fikrlariga o'xshatib yuboryapman, yana bilmadim. Siz hozir adashmasam, demak, o'zingiz tug'ilib o'sgan ota-onangizni uyiga qaytib kelgansiz. Ota-onangiz yo'q, o'tib ketishgan. Kelinoyingiz va akangizmi? Akam kelinoyimning otasi kelib tinchligimni buzadi. Xo'p, akangiz qayerdalar? Rossiyada. 7 yil. Demak, siz, kelinoyingiz, ularni farzandlari bormi? 4 ta farzandi bor. Uni 4 ta farzandi bor va siz ularni oldida bitta qizingiz bilan birga yashayapsiz. O'ylab, o'zimning uyim bor. O'zingizning uyingiz shu uyda deydi. Yangamning otasi aytadi, senga deydi shu uyni bu yerdan solishga kim ruxsat berdi deydi. O'sha hovlidami siz yashayotgan joy, o'sha hovlidami? Bitta hovlimi? Ha, ha, hovli bitta. Ikkita uy-joy. Alohida qurilgan uymi u siz uchun? Ha, o'zim hokimiyat, hokim menga 50 ta shpir yordam qilgan, yordam qilgan. Ha. Va kelinoyingizni otasi sizlarga kun bermayapti. Ha, menga tip kun bermaydi. Boysundan kelar, boysundan keladi. Feruzaxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shu yangangizni dadalari sizga kun bermay nima qiladi? Nimada namoyon bo'ladi sizga bergan jabri? Qarang, endi misol hozir qozon tovog'i shiqirdamagan hech yer yo'q, ha? Bu yangam har tilidan topadi, menga aytadi, "Sen deydi, ovul hamchilarimning ko'zicha, hammasini ko'zicha aytasan. Sen deydi, biyosan deydi. Sen deydi,
senga xotin bo'lib kiyib o'tiribsan deydi. Bilman, unda yog'anda kun yo'q. O'tirsa o'paq, tursa so'paq. Keyin otasi kelib hozir akamning Rossiyaga ketganidan foydalanib, kiyib mening tinchligimni buzadi. Hozir ota yurtimda 30 sutik agarat bor. 30 sutik agaratdan menga 10 sutikni bergan akamning o'zi. Mahalladanam tilxat deb yozib bergan mana shu singlimi men sovg'a sifatida berdim deb shuni bermaysan deydi. O shu 10 sutik agaratni bermaysan deydi. Sen shuni bergan deydi ko'chib yo'g'at deydi. Bu divani deydi. Mahalla ham shu yangamning otasi ham yotlab olgan sening deydi 4ta 5ta yering bor deydi. Mayli menga topib bersin shu bitta yerni topib bersin. Lekin shu Toshkentga borsam ham bo'lar edi. Lekin hozir mening imkonim yo'q, borolmadim. Siz bilan men telefonda gaplashyapman. Shu mahallaning ustidan men prokuraturaga 3 marta xat yozdim. Hokimning nomiga 1 marta yozdim. Xalq qabulxonasiga 2 marta yozdim. Shu otasi kelib tinchligimni buzib, boshqa qilaver, mana dini masalasida birontasi kelib holim nima, sen nimaga yozdim deb meni izlagan yo'q. Ajrashganingizga necha yil bo'ldi? 2015'ning o'zida ajrashdim. Birinchi turmushimda 5 yil yashadim. Farzandim bo'lmadi. Ikkinchi turmushim yaxshi bo'lmadi. Uchinchi alkash bo'ldi. Ichimda 5 aylik ichimdaligida ajrashdim. Endi farzandingizga aliment olasizmi? Olaman. 180 mingdan oyma-oy to'lamaydi shuni ham. O'zingiz nima ish qilasiz? O'zim uy bekasiman. Mana o'zim qizim mayda bo'ldi. Ko'p kasal bo'ladi. Bir yerga taylab chiqa olmayman, birovga ishona olmayman. Mirzoxon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men huquqshunosman. Men bir narsani so'ramoqchi edim. Siz o'sha yashab turgan uyingizda ro'yxatdan o'tganmisiz rasmiy ravishda? Yo'q, o'tgan yo'qda. Shuni o'tishini, masalan, amaliy yordam berishlaringizni so'rayapman. Mana endi mana mashinadan boshlaymiz-da. Masha ro'yxatdan rasmiy ravishda ro'yxatdan o'tmaganingizdan keyin birinchidan siz mana boshida aytdingizki, mani kam ta'minlangan oilalar ro'yxatiga qo'ymadi. Endi kam ta'minlanganlar ro'yxatini o'zini mezoni bor, o'zini qonun qoidasi bor-da. O'sha mezoniga to'g'ri kelsagina qo'yadi. Birinchidan u rasmiy o'sha joydan rasmiy ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz kerak, keyin o'zini qonun qoidasi bor. O'shanga to'g'ri kelsagina sizni kam ta'minlangan oilalarni ro'yxatiga qo'yadi. Bu birinchidan. İkinciden ben soruyorum, temir daftarga ruhatga sizi koyuşturam, siz şu uşaktan resmi ruhuşta ruhatta otken buluşuz geri. Temir daftar, hazır havariz barku, hazır karantin paytida içtimai himayege muhtaç ailelerini ruhatı tuzulup temir daftarga koyuldu. Bila size şunla, havariz bar. Ruhatta kayırdasız? Şu uyduğunun yaşam oturgan havlumda. Endi ro'yxatga qo'yganman, bir yerdan oshib kelganim yo'q-ku men. Shu ota yenamning hovlisida yashayman. Yo, o'sha yerda ro'yxatda bormisiz? Borman. Men borman deyapti ro'yxatda. Savolim bor, Feruzaxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu kelinoyingiz bilan munosabat qanday? Bir-biringizlar o'rtaylarda munosabat. Qarang, undan kun yo'q. Ajrashib tizali berib, o'tirsam o'paq, kirsam so'paq, kun yo'q. Bunga nima sabab bo'lyapti? Feruzaxon, otasi kelib men boysunman yashab o'tirgan uyima otangizning sig'magan hovlisiga boysunman deb hujum qiladi. Bu kelinoyingiz bilan munosabat juda yomon ekan. A uni otasiga siz nima yomonlik qilib qo'ygansizki, shunchalik boysuni men bilaman, masofa uzoq, Qumqo'rg'on bilan o'rtasida juda katta masofa yo'l bor. U odamni nima majbur qilyapti sizga kelib tazyiq o'tkazishga? Maqsadi nima u kelinoyingizning otasini? Shu hovli qiziga qolish kerak. Meni bir yillarga jo'g'atish kerak, ko'chib jo'g'at. Shu hovli saroy qizima qolsin deydi. Feruzaxon, hozir eshitdik, ayrim narsalar tushunarsiz bo'ldi, lekin asosiy mazmun mohiyat menimcha eng birinchi muammo o'sha uydagi akangiz hozir Rossiyada bo'lsa-la ancha uzoq, agar aka bo'lganlarida balkim vaziyat boshqacharoq bo'lardi. Baribir yaxshimi yomonmi sizni jigaringiz. Muammo o'sha keningiz bilan o'rtadagi munosabatni yaxshilashga o'zingizda ham qadam tashlashingiz kerak edi. Qarz ikki qo'ldan chiqadi degan narsa bor.
bizi bilmagan narsalar bo'lishi mumkin-da. O'sha muomilani, o'sha oilaviy muhitni, munosabatni yangangiz bilan yaxshilashga eng birinchi o'zingiz harakat qilishingiz kerak edi. Bu bir. Ikkinchisi, mana aytyapsizki, 4 yosh bo'pti farzandingiz. O'zi biron bir kasbingiz bormi? Biron bir kasbingiz? Asli hunaringiz ekan bo'lsangiz ham. Masalan, endi qarang, hech qanday men yoshligimda 6 oylik chaqaligimda yinam yo'qolgan. Bunday og'amda meni hech kim meni ishga solmagan. Bilmayman, hech qanday qo'limdan ish kelmaydi. Men sizlarga to'g'ri maqsadda aytaman. Siz yaxshi gapirsangiz, sizning yishingizda yana biroz yaxshi gapirsa, ana shu shunday odam bo'lib o'sib kelgan odamman. Endi Firozaxon, anaqa xafa bo'lmang-ku gapimga. Mukarrampam juda to'g'ri fikr aytdilar. Hayot uchun inson o'zi kurashish kerak-da. Masalan, biror joyga borib ishlamasangiz ham, masalan, uyga olib kelib qiladigan bir mehnat turlari bor. U darajada jismoniy juda katta kuch talab qilmaydigan ishlar bor. Bu hozir juda ham rivojlanmoqda o'sha viloyatlarimiz chekka-chekka qishloqlarda ham. Menimcha ana shu ko'proq o'sha diqqatingizni, asabingizni, sog'lig'ingizni o'sha keniz bilan bo'lgan mojarolarga, keniz otasi umuman bu narsaga aralashish kerak emas bo'lgan inson. Ularga ham hali gapimiz bor. Siz ko'proq o'sha nima deydi? O'zingizni oilaviy o'sha kichkina farzandingiz uchun yashab, qanaqadir bir mehnat turi bilan shug'ullanib, o'shanda asabingiz ham shu darajada tarang bo'lmasin. Biz ko'rib turibmiz hozir. Ahvolingiz juda asablaringiz taranglashgan. Fikrlaringiz ustma-ust ketyapti. O'shaning uchun men gapirib olay Firuzaxon. Men gapirib olay. O'shaning uchun siz ko'proq o'zingizni hayotingizni yaxshi tomonga buriladigan harakatni qilishingiz kerak. O'sha 180 ming pul albatta kam. Farzandni ta'minotiga, o'zingizni ta'minotingizga, oziq-ovqat, kiyim-kechak, u balani kelajagi. Mani maslahatim ana shu narsani ko'proq hokimiyatdan talab qiling. O'sha tim mutasaddi odamlardan shu sizni ish bilan ta'minlab, o'sha hayotingizni moddiy tarafini yaxshilashga qaratsangiz, moddiy taraf yaxshilansa, ma'naviy taraf ham sekin-sekinasta yumshaladi va yaxshi tarafga o'zgaradi. Lekin eng birinchi qadam o'sha munosabatni yaxshilash. Akangizning munosabatlari yaxshimi-da o'zi sizga? Akam yaxshi edi. Ha, o'sha birinchi turmushimdan ajrashib kelganimda ko'p qorasi. Hozir ham misolchi menga hozir davlanni kim qo'yibdi? Tal ko'zimdan yosh chiqsa, davlan tutib ketadi. Asam buzilib shunday. Hayotdan to'yib ketaman, lekin chiqib ketdim. Xohlayman imkon darajasida. Feruza. Sizga ba'zi savollarimiz bor edi, maylimi? Faqat yig'lamasdan o'zingizni faqat yig'lamang iltimos sizdan. Bosib olib. Dinimizda masalan o'sha musibat xonadoniga kelgan paytida faqat musibatdan gapirish tavsiya qilinadi. Zero boshqa narsadan gapirsangiz, bu musibatda siqilib turgan odam battar siqilaveradi. Mana buni musibatdan gapirsangiz, bu odam bilan dardlashgandek u odam yengil bo'ladi. Ba misol 100 kilolik toshni bitta odam ko'tarishiga og'iru, lekin 4 ta odam bo'lishib olsa 25 kilodan tekkandan keyin yengilga o'xshaydi. Shuning uchun singlimizga birinchi gapirmoqchi bo'lgan jihatimiz hammamizni qaysidir bir ma'noda mana shu yurtimizda va dunyoda hozirgi kecha kunduzda bo'lib turgan holat shu. Ya'ni hali xizmatlar o'rniga qo'yilgani yo'q, hali ishlar yaxshi tiklanib ketgani yo'q, hali hayotimiz o'zini o'rniga maromiga tushib ketgani yo'q. Bu hammada kutilayotgan holat. Faqat ba'zilarda qiyinchilik bilan bo'lyapti. Sababi bu kishida o'sha xizmat yo'qligi, bu kishida ta'minot yo'qligi. Endi sekin-sekin so'rab boramiz-da. Qizig'i shundaki, balki akalari xizmat qilib turgan joyda o'zlarini topib tushlar hozir yaxshi bo'lmasligi mumkin. Imkoniyat bo'lmagandan keyin o'zini oilasiga va singlisiga ham imkoniyat qilib bera olmagan bo'lsa, ehtimoldan xoli emas bu narsa. Mana shu o'rinda biz doim bir narsani eslashimiz kerakki, urush yillaridan keyingi yashagan odamlar bizdan hech qaysi jihatda kam bo'lmagan shular. Huquqda va bu dunyoda men kimdan kamman degan shiorda ular bizdan kam bo'lmagan. Lekin afsuski ularni yashash tarzi mukarrompan biladilar. Biz buni ko'rmaganmiz, faqat eshitganmiz. Juda og'ir sharoitlarda yashashgan, mana shu ocharchilikka o'xshagan bir holatlar bo'lgan, kim bo'lishigidan qat'i nazar hamma juda og'ir mehnatga mahkum bo'lgan, lekin tushkunlikka tushulmagan. Shuning uchun har jihatdan bir olib qaraganimizda shukr qilishni ham bilishimiz kerak. Hayotimiz
o'sha urush yillardan keyingi davr bilan solishtirib bo'lmaydigan darajada bir mana shunaqangi omonlik bo'lib turibdi. Avvalgi ko'rsatuvlarda bir yigit bilan gaplashdik. 10 yildan beri mehnat birjasida navbatda xizmat kutib o'tiraman degan bir yigit bilan gaplashganimizda jahlimiz chiqib ketdi. Sababi bordi. Biz o'zimiz oddiy bir misol qilib olib qaraydigan bo'lsak, bir o'ra qazdirishimizga to'g'ri keldi. Misolan, hayotimizdagi oddiy misol. Shunda o'sha internetda har xil murojaatlar, ya'ni biz mana shu xizmat bilan shug'ullanamiz, qabilida bir qancha telefonlar qoldirilgan. Biz bog'lanish mobaynida ko'zga ko'rinmaydi. Odamlar mensimaydigan bir xizmat egalarini qidirib topolmayapsiz-da. Yo'q, shu xizmat qilib beradigan odam. Unga iltimos qilsangiz, kechirasiz. 15 kunlik xizmatimiz bor, keyin bo'shashimiz mumkin. Yoki shunga o'xshagan narsalar. 2 kunlik jismoniy xizmat haqqi juda ham bir yetarli darajada bir katta ekan. O'zi o'ylab qaraydigan bo'lsak, kelishdi bir 2 kunda mana bu xizmatni bitirib ketishdi, juda ham yaxshi daromad topib ketishdi. Bularga bir maxsus diplom ham talab qilingani yo'q, yoki qanaqandir bir malaka talab qilinganligi yo'q. Men endi ilm sohasi bir yillar davomida shakllanadigan, rivojlanadigan soha bo'lgani uchun buni gapirmayapman. Hech hozir kecha kunduzda xizmat yo'q degan odamlar uchun qilishi mumkin bo'lgan xizmatlar turida. Mana Ronopan yaxshi gapirdilar. Internetga murojaat qilsangiz, turli gul ko'chatlarini mana qanaqa qilib ko'paytirish uy sharoitida tekin maslahatlar. O'shani ozgina bosh qotirib, masalan, hech qanaqa ko'chaga chiqmasdan turib, ongi bor, shuuri bor inson ozgina shu narsaga qiziqsa, masalan, 20 ta gulni 200 ta qilish, 400 ta qilish va uni sotish, shunga o'xshagan xizmatlar shunaqangi ko'pki. Men o'shaning uchun shu narsalarni o'rganib yurgan inson sifatida men ish topa olmayapman, hayotda xizmat topa olmayapman, men qiynalib qoldim degan insonlarni qaysidir bir ma'noda tushuna olmayman. Feruza, biror bir ishni boshini ushlashga, mana nimadir uyda turib, nimadir bir harakat qilishga ham o'zingizda xohish yo'qmi? Xohish bor, opa. Meni bir narsa charchatgan. Mana shu 2015-yil ahlasi kelganimda men yig'layman. Chunki yangamning 3 ta qizi bor. Men akangga xotin bo'lib o'tirsam degan savol meni umuman qiynaveradi. Men faqat shuni o'ylayman. Feruzaxon, men huquqshunosman deb menga bitta narsani tushuntiring. Asosiy muammoingiz nimada o'zi? Muammoni aytay, asosiy muammo o'sha sizni keneyingiz, otasi sizga jismoniy, ruhiy ta'zik o'tkazyaptimi yo'qmi? Kim senga deydi, deyman deydi, iso olishga ruxsat bergan deydi. Kunimni bermaydi, kelib so'radi mani, o'g'lansa hammasi biladi. Endi eshiting mani, mundoq qilasiz. So'karkan, haqorat. Bo'ldi, tushundim. Endi mundoq eshiting mani. Siz ayol kishisiz. Mana prezidentimizning farmoyishi bor. Himoya orderi degan narsa chiqqan. Himoya orderi degan narsa, eshitib oling yaxshilab. Ichki ishlarda bo'ladi. Mana o'sha hududda profilaktika inspektori bor. O'sha hududda ayollar bo'yicha inspektori bor. O'shanga borib uchraysiz-da, men ayol kishiman. Menga ruhiy, jismoniy ta'zik o'tkazilyapti uyda. Meni himoya qilinglar deysiz. Vaziyatni tushuntirasiz, hammasini tushuntirasiz. O'sha aynan ayollar bo'yicha inspektori sizning uyingizga kelib, o'sha kim sizga ruhiy, jismoniy ta'zik o'tkazayotgan bo'lsa, shu odamlar bilan gaplashib, tushuntirish xatlarini olib, hujjatlar eshiting mani, iltimos. Hujjatlashtirib, sizga himoya orderi yozib beradi. Bu sizni himoya qiluvchi order bo'ladi. Ana keyin sizga nisbatan ruhiy, jismoniy ta'zik o'tkazayotgan odam javobgarlikka tortiladi. Mana shu himoya orderi sizda bo'lgandan keyin. Men sizga bitta misol maslahat beryapman. Mahalla yordam bermayapti, hech kim yordam bermayapti deyotganingiz uchun ichki ishlar idoralariga mana shu masala bo'yicha murojaat qiling deyapman sizga. Aynan ayollarni himoya qilish uchun shu narsa ishlab chiqarilgan. Mana shu prezidentimiz farmoyishi chiqqan mana shu himoya orderi bo'yicha. Tushundingizmi? Ha. Ana mana shundan foydalaning. Bitta gapni ko'p takrorlayapti-da Azizbek. O'sha gap 2015-yildan beri meni holatimdan chiqib ketmayapti. Mendan o'sha narsa unut bo'lmayapti. Sen akangga xotin bo'lib kelding. Ko'p ishlatyapti mana shu gapni. Xotin bo'lib o'tiribsan. Nima deganda va holat. Endi shunday. Bermaydi menga. Shunga fikr bildiraman deb o'tiruvdim o'zi.
tinglab turdim. Bunga bir nechta sabab. Ruhiyati juda charchagan. Ular aytib o'tdilar boshida men onadan qolganman dedilar. 6 oylik paytida. 6 oylik onadan qolganman. Keyin kim qo'pol qilib gapirganda mehr bergan bo'lsa, o'shani eshigida darbadar bo'lib katta bo'lganman degan fikrni bildirdilar. Bularda ikkita narsani, ikkita holatni ko'ryapman. Birinchisi, bularga hozir na huquqiy yordam kerak, na diniy yordam kerak, na boshqa yordam. Bularga ishlansa kerak, bularga faqat quloq kerak. Quloq kerak. Bular hozir to'kib, yig'lab, baqirib to'kib olsada ichidagini, yonida o'tirgan odam "Men seni tushundim" deb haligi yosh bolaning gapiga boshini silab qo'ysak, yelkani bersak, mana qo'y yelkamga boshingni qo'ydi, to'yib yig'lab olgan asal qizim, jonim qizim desa, mana shu narsa yetmayapti bularga. Bu birinchisi. Buning kelib chiqish sababini oladigan bo'lsak, bularda endi psixologik termin bilan gapirganda Stokgolmskiy sindrom deydi. Stokgolmskiy sindrom degani bu o'zida o'sha atrofida kim bo'lsa hamchi, qanaqa inson, qanaqa jamiyatda kichik sotsiumda yashashdan qat'i nazar, u unga jabr yetkazuvchi shaxslarni topib oladi. Va o'ziga jabr yetkazdiradi. Jabr yetkazdirish orqali bular diqqat e'tiborni olishadi. Stokgolmskiy sindromga uchragan inson. Bu xoh turmush o'rtog'i bo'lsin, turmush o'rtog'i bo'lmasa akasi, akasi bo'lmasa otasi, otasi bo'lmasa onasi, onasi bo'lmasa bora-bora ana yangasiga ham kelishi mumkin. Kerak bo'lsa mana yangasini otasiga ham borishi mumkin. Bularda shunaqa sindrom borki, bular har doim o'ziga qanaqadir psixologik til bilan gapirganda agressorni qidiradi. O'sha agressiya ko'rsatib, ularga qanaqadir jabr yetkazishni xohlaydi. Jabr yetkazgandan keyin voydot mana menga jabr yetkazdi deb, ular shu orqali e'tibor olishadi. Ya'ni bularga o'zbekcha qilib jaydar gapiradigan bo'lsak, diqqat e'tiborni yetishmasligi bor. Bu narsa o'sha onadan qolganlarida 6 oylikda qolganda qolib ketgan narsa. Buni sababi shuning uchun bular qayta bitta fikrni men akamga xotin bo'lib o'tiribman, men akamga xotin o'tiribman. Endi eng qizig'i Stokgolmskiy sindromga chalingan shaxslarning eng achinarli jihati shuki, ular o'sha o'zidan o'ziga jalb qilib olgan mana qiyin muammoli vaziyat jalb qilib oldi-ku o'ziga agressorni. Endi undan keyin hamma atrofdachi ularga yaxshi munosabatda bo'lsa, o'shani qo'zg'ab chiqazib oladi bular baribir. Bu birinchi yomon jihati. Ikkinchi yomon jihati o'sha insonni ular provokatsiya qildilar-ku. Provokatsiya qilib o'sha yomonlikka chiqazganiga yomonligi o'zi ham ishonib yashaydi. U inson aslida yomon bo'lmasligi mumkin. Qani bog'lanib ko'ramiz bo'lmasa? Men aytmoqchimanki, hozir biz agar ikkinchi, uchinchi tomon bilan bog'lansak, vaziyatning ikkinchi tomoni ko'rinib qoladi bizga. Feruza, bizga telefon raqami qoldirgansiz, to'g'rimi ijodiy guruhimizga? Kimni telefon raqami? Yangamni. Ijodiy guruhimiz a'zolaridan iltimos qilamiz, bizni kelinoylari bilan, yangalari bilan bog'lab berishlarini. Alo. Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Zo'r, yaxshi. Zamira opa, sizmisiz? Ha. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi, zo'r, yaxshi. Sizni oilaviy telekanali Oila mundarijasi ko'rsatuvidan bezovta qilyapmiz. Bizga qayni singlingiz Feruzaxon degan, to'g'rimi? Ha. Murojaat qildilar. Yaxshi maqsadda, yaxshi niyatda. Ha. Siz bilan bitta hovlida yashar ekanlar, to'g'rimi? Ha. Turmushlardan ajrab kelganlaridan keyin sizlarga suyanib, sizlarga tayanib qolgan ekanlar. Sizni o'sha yangi sifatida, kelinoy sifatida hurmat qilishlarini va birga turayotgan holatlarida o'zlari qandaydir bir yaxshi oila bo'lib yashash istagi borligini bildirib qo'ng'iroq qildilar va lekin orada ozgina kuzatilayotgan tushunmovchiliklar ham bor ekan. Ahyonda sizni otangiz kelib, bularni hattoki haqoratlash darajasigacha yetib, o'sha oilaviy masalaga aralashib, bularga qaysidir ma'noda kun bermayotgan ekanlar. Bu rostmi? Yo'q. Nega bo'lmasa unday dedilar? Gapir. Lekin bu mana o'zimizning mahalla, mana kattalardan so'rang. Xo'p. Endi men ham shu odamning qiziman. Xo'p. Otam bir marta men qayinsinimdan tayoq yedim. Siz necha yosh orangizda farq bor? Ulardan kichkinamisiz, kattamisiz? Kichkinamiz, tengdoshman. Xo'p. Tayoq yedim, keyin men
Xo'jayinim Rossiya chet davlatida yuribdi. Aha, xabarimiz bor. 4 ta farzandim bor. Aha. 4 nafar farzandimdan otamnikiga bordim. Aha. Keyin otamnikidan otam aytdi, "Ha, bir martaga yur" dedi, keldik. Lekin otam haqorat qilgan yo'q. Bir narsa degan yo'q, lekin mahalla bo'lsin, nimalar bo'lsin, xolalari bo'lsin, hammasi bir martaga bizni yarashtirdi. Biz yarashdik, bir kun yaxshi yashadik. Keyin yana qayinsinglimga men yomon maqsadda gapirmadim. Agar atimda noz ne'matlar yegib qo'yibdim, masalan, men ham yeganman, siz ham yegansiz opa. Men aytdim, qizlarim boqadi dedim, ammasi o'tman, kurtkangiz siz boqadi dedim. O'tib, agar ikki haydamang, ikkimiz urushib qoldik. Keyin men otam faqat yarashish nasta yarashtirib ketdi, lekin haqorat qilgan yo'q. Undan keyin otam kelgan ham yo'q. Endi nima maqsadda chiqayotganini bilmayman men, lekin unga bir narsa deyayotganim ham yo'q, bir narsa qilganim ham yo'q. Zamiraxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men ismim Azizbek, men psixologman. So'ramoqchi edimda, muammo nimadan iborat o'rtaylarda qaysingiz bilan? Muammoni bilmayman. Xullasganim ikkimiz kelisha olmaymiz. Nimani ustida kelisha olmaysiz? Yo'q, men hech narsa demayman. Faqat o'zim qo'ymaydi meni. Ular nima deydilar? Nima deb ayblaydilar sizni? Meni hech narsa deb ayblaymaydi. Men faqat ikkimiz chiqisha olmaymiz. Mening uyimga kelgan mehmonni qo'ymaydi. Kimni keltirmaydi. Uji otamlar ham kelmay qolgan. Shu bir lekin bir marta keldi. Men kelin bo'lib tushib kelgan beri o'z bir martagina keldi otam. Zamiraxon. Ha, yaxshi bilasiz. Ketyaptilar-da. Yaxshi. Zamiraxon, bir iborani biz eshitdik-da, mana hozir ijodiy guruh a'zolari akangga xotin bo'lib o'tiribsan degan ibora nima degani o'zi? Uni bilmayman, o'zi o'zida to'qib aytgandir, lekin men aytmaganman. O'z yetim menga necha marta aytgan, men otamnikiga qidirib borib kelyapman. Nima bo'ldi, nima bo'ldi, lekin men u gaplarni aytmayman. Ketib so'rang, men tentir qishlog'imizdan ham so'rang, qishlog'imizda necha yo'q uni aytgan ham. Tuhmat qilyaptilarmi sizga? Bu gap umuman bo'lmaganmi? Yoki boshqa odam gapirganmi bu gapni? Yo'q, mayli aytdi deyotgan bo'lsa aytilgandir, lekin men o gapni aytgan bo'lsam ham qandaydir bir bundan 20 yildir avval 10 yil oldin men turmush qurganim 14 yilim ketyapti. O'zi umuman meni bundan qilib yubordi, lekin men o'zi ochishga tayyor bo'lib qolib edim. Xo'p, endi qarang-da, siz yashab turgan inson sizni turmush o'rtog'ingizni singillar bo'ladi, shunday shundaymi? Shunday. Shunday. Endi qarang-da, siz gapiryapsiz, men hech narsa qilmadim. O'sha hech narsa qilmaslikni o'zi ham noto'g'ri ish. Dinimizda payg'ambar alayhisolatu vasallam, eshitib turing, payg'ambar alayhisolatu vasallamga bir inson murojaat qilib keldiki, Allohning rasuli, meni qarindoshlarim aloqalarni bog'lasam mendan uzishyapti, yaxshi gapirsam menga yaxshi gapirishmayapti, men ham ularga o'xshab ish qilsammi deganda Rasululloh aytdilarki, yo'q dedilar, sila rahim degani sen bilan yaxshi gaplashgan odam bilan yaxshi gaplashib, gaplashmay qo'ygan odamga indamasdan qo'yish degani emas edilar sizni misolingizga o'xshab. Siylay rahim degani bu sen bilan aloqani uzgan odamlar bilan bog'lashliging va senga yomon gapirgan odamlarga chiroyli muomala qilishliging dedilar. Yo'q, siz nima desangiz, nima desangiz nima qiling, lekin men akasining xotini bo'lib mayli meni hurmat qilmas, lekin men hurmat qildim shu qayinsinglimda. Xo'p, hurmat qilib nima uchun? Gapirib ham ko'rdim. Xo'p. Hamma nimani qilib ko'rdim, lekin yaxshi gapirib ham ko'rdim. Joyi kelsa kurta pistaklarimni yoqdi ham. Men bir joyga chopdim, aytdim, akasining singlisi dedim. Qayna qaynatdan bor boshimda dedim, yeri yurtim bor dedim, bir joyga chopdim mana 14 yil. Shu bilan lekin to'g'risi 4 bolam bor, 4 bolamni shunchalar iyatganga alamim keldi mening. Faqat otamni aytib kelib yarashtirdi, yarashtirdi, lekin baribir yana shu soz. Nima, sizni farzandlaringizni qo'ymaydimi bu inson? O'zini jiyanlarini. Qaysi ma'noda? Qaysi ma'noda? Qaysi ma'noda? Chalar o'ltirib yaraman, seni o'ltirib yaraman, bitib yaraman. Agar bir kurka bo'lsa, palani qilaman, pistani qilaman deb umuman qo'ymaydi. Men ketib, menlar ketib ko'ringizlar ishonmasalaringiz. Xo'p, endi qarang-da, endi qarang-da. Bu hamma oilada bo'ladigan narsa. Mukarram opa, to'g'rimi? Masalan, deylik, qaynota bilan qaynona o'zini nabirasiga dakki bersa, onasiga yoqmaydi bu narsa.
Yok, kechirasiz. Eshiting, eshiting. Misol gapirib beryapman sizga. Qaynona qaynotangiz bormi? Zamira? Qaynotam yaqinda o'ldi. Noyabr oyi o'tgan yil noyabr, oktyabr, men noyabr meni o'ldi, yo'qoldi qaynotam. O'g'ay qaynonam bor. O'g'ay qaynona bor-a? O'g'ay qaynonam bor, ular Termizda yashaydi. Termizda? Mana bu muammo hamma joyda bor. Masalan, burttirib chiqarilsa, xohlagan oilada chiqarish mumkin. Masalan, deylik, doda yoki buvi o'zini nabirasiga odob bersa, uni onasiga yoqmaydi, kelinga yoqmaydi. Va mana shu narsa eshitasizmi yo'qmi? Mana shu narsa nizoga sabab bo'ladi. Hozir bular gapirayotgan narsa, agar biz to'qib chiqarsak, hammamizda ham bor. To'g'rimi? Masalan, oilada payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlarki, insonlar bilan aralashib yashagan inson va o'zi aloqda yashagan insonni misolini olib qaralganda, ko'pchilik bilan aralashib yashagan insonning darajasi yuqori bo'ladi deganlar. Nega deganda, ular boshqalardan keladigan aziyatlarga sabr qilib yashashiga to'g'ri kelgan uchun deganlar. Bu degani xuddi shu narsa. Masalan, ikkita ayol bitta oilada, buni farzandiga go'yoki o'zini jiyani sifatida dakki beradigan bo'lsa, onasiga yoqmaydi. Va go'yoki bu meni farzandim, seni haqqing yo'q, sen gapirma, sen odob berma, kechirasiz. Biz ham mahallani farzandimiz. Yetti yot begona inson bizga ham dakki berishligi mumkin dinimiz nuqtai nazaridan, agar biz noto'g'ri ish qilayotgan bo'lsak va biz buni qabul qilishimiz kerak. Ana shu ma'noda agar gapiradigan bo'lsak, bu bizning milliyligimizga ham xos bo'lgan bir tushuncha, ya'ni yetti mahalla sen uchun ota-ona degan maqollarimiz bekorga aytilmagan, bular bitta oilada yashayapti. Bular bir-biriga o'ta yaqin insonlar. Demak, mana shu farzandlariga bu kishi kim, amma bo'ladimi? Nega endi amma o'zini jiyanlariga dakki bera olmasligi yoki biror bir holatda masalan uni ayblarini to'g'rilashlikka yo tarbiyaviy jihatdan biror bir gap-so'z gapish haqqi yo'qmi? Mana shu ma'noda agar bular ham biror bir narsani ochiq aytib bera olmayaptilar, bular ham o'zini dunyosi bo'yicha gapiryapti va haligi murojaat qilgan singlimiz ham o'zini dunyosida, o'zini doirasiga kirib olgan, ikkalovlari bir-biri bilan ochilish xohlamaydi. Bir-birlari bilan muloqotga o'tish xohlamaydi va muammo mana shundan yuzaga kelaveradi. Zamiraxon, necha yil bo'ldi kelin bo'lib kelganingizga bu xonadonga? Kelin bo'lib tushib kelganim mana 2006 kelin bo'lganman. Mana shu qaynisingiz bilan tengqur ekansizlar. Do'stona gaplashgan vaqtlaringiz bo'lganmi? Do'stona gaplashganmiz, yashaganman. O'zbekning maqoli bordi, har ne kelsa boshimga tilimdandir dedi. Shu do'stona munosabatingiz nima sababli keyin mana shunday bir-birini ko'ra olmaslikka aylanib ketdi? Biror bir gap o'tdimi, biror o'rtada bahona bormi? Jiddiy nima sabab bor, Zamira? Jiddiy sababni bilmayman. Nikomiz kelisholmadik shu bilan. Xohlamayman. Feruza, bitta hovlida yashaysizlar, to'g'rimi? Qozoningizlar bittami? Shuni so'ramoqchi edim. Alohida eshikdan kirib chiqasizlarmi yashaydigan joyingizga? Darvoza bitta, lekin xonaga xona bo'lak-bo'lak bo'lgan hozir. Darvozam bitta bo'lib turibdi hozircha. Qozonchi. Qozonimiz bo'lak-bo'lak. Demak, alohida eshikdan kirib ketasiz. Siz o'z uyingizga o'tirishga, yotishga, turishga qaynisingiz alohida eshikdan kirib ketadi, o'tirib, ovqatlanib, yotishi hammasi alohida eshikdan, to'g'rimi? To'g'ri. U qadar, masalan. Yo'q, bu vaziyat bunaqa. Men tushuntirishga harakat qilaman. O'zi dinimizda masalan, o'ziga imkoniyati yaxshi odam, to'q odam, muhtoj odamga sadaqa qilishligini asl maqsadi o'sha insonga nisbatan bundagi nafratni yo'qotish o'zi aslida. Haqiqatda shunaqa bo'ladi. Masalan, o'sha o'ziga to'q, yaxshi imkoniyatli insonni ko'rganida, o'sha imkoniyati past odam ma'naviyati ham past bo'lsa, mukarram, shu narsani qo'shib qo'yishimiz kerak. Ma'naviyati ham ozgina pastroq bo'lsa, shu odamga nisbatan buni qalbidagina qudrat hosil bo'ladi. Nima uchun u men bilan teng, menga o'xshagan inson? U yaxshi yashayapti-yu, men unda yashamayapman degan narsa bo'ladi. Dinimizda xayr ihson, sadaqa kimdan boshlanadi? Birinchi yaqinlardan boshlanadi. Masalan, o'zini opa singlisidan boshlanadi, qo'ni-qo'shnisidan boshlanadi, keyin begonalarga qilinadi. Mana shu o'rinda hozir shu narsa go'yo ketishmayapti-da, demak, o'sha bu kenaylarning xonadoni, ya'ni erlari bir xorijda ishlab turib, ularni boshlari erlari bor. O'sha moddiy ta'minot kelib turadi, ular alohida bo'lib olishgan, bir-birlariga ko'zlari tushadigan bir manzara, alohida joy yo'q. Ana bu narsa o'sha
nafratni ziyodaligiga sabab bo'lyapti. Bu singlimiz ishlamaydilar, haq ololmaydilar. Murojaat qilgan joylardan biror bir bularni go'yoki og'irlarni yengil qiladigan holat ko'rinmagandan keyin o'zlarida intilish ham yo'q bu singlimizda. Intilish ham va shu muammoni o'zlar hal qilish ham yo'q. Faqat boshqa tarafdan kutib yashash bir holati bo'lganligi uchun mana shu narsa o'zaro ko'rolmaslik, ko'rolmagandan keyin ziddiyatlarga sababga o'xshab ko'rinyapti nazarimda. Zamiraxon, men huquqshunosman, bir savolim bor. Zamiraxon, eshitasizmi? Eshitayapman. Endi Zamiraxon, bir narsa-da, o'sha qiz, o'sha sizning qaynisingiz, shu hovlini farzandida, o'sha baribir ham nima bo'lganda ham o'sha ota-onadan qolgan hovli hamma farzandga teng bo'linadi. Xo'jayiningizga ham, o'sha qizga ham, yana nechta farzand bo'lsa, o'sha hovli teng bo'linadi. O'sha hovlida shu qizning haqqi bor. Sizdan ko'ra, yo eshitib turing, Zamiraxon, iltimos. Shu qizni yomonmi, yaxshimi? Shu qizning haqqi bor shu hovlida. Yo'q, sizni Yo, men eshitib turing, men tushunmadingiz. Men gapimni gapirib olay, iltimos, Zamiraxon, men eshiting, men sizni shu gapimni men oxirgacha eshiting, men tushuntiraman, men nima demoqchiligimni sizga. Aytmoqchi bo'lgan gapim, shu qizning haqqi bor. Endi nima bo'lganda ham siz u erga tegdi, qaytib keldi. Bu buni haqqi yo'q. Bu peshanada bu ertaga nima bo'lishini siz ham bilmaysiz, hech kim bilmaydi. Odamzod hech kim bilmaydi. Nima bo'ladi? Aylanib kelib hayot nima bo'ladi? Lekin bu o'sha hovlida haqqi bor, o'sha yerda yashashga haqqi bor. Hech kim uni haydab chiqara olmaydi, hech kim uni chiqarib yer anaq qila olmaydi. Lekin men aytmoqchi bo'lganim, haqiqatda oralarda ziddiyat bor ekan, kelishmovchilik bor ekan. Endi hozir men sizni eshitsam, siz to'g'risiz. U qizni eshitsak, u to'g'ri. Hozir u narsani faqat Xudoning o'zi biladi, oralaridagi ziddiyatni sababini. Men aytmoqchi bo'lganim, agar bunaqa oralarida kelishmovchilik bo'lsa, bu narsani faqatgina akangizga aytib, orada devor tortib, bir-biringizga xalaqit bermay yashanglar. Endi bilasizmi, bir narsa-da, bilmadim, nima bo'lganda ham akasi sizning xo'jayiningizning jigari bu. Azgina yordam, moddiy tomondan azgina yordam berib tursanglar, misol uchun beruvchi qo'l bo'lish kerak, o'zingizga ham yaxshi Xudo berganini yoqtiradi. Azgina shu jigaringizga, mayli siz emas, ishlayotgan akangiz, azgina moddiy tomondan yordam berib tursangiz, meni fikrim, mana domlaning ham fikrlari, oralaridagi bo'lgan ziddiyat menimcha shu moddiy tomondan deb kelib chiqyapti-da, sizlar sal yaxshiroq yashasangiz kerak, bu bechora qiynalib, bu hech kim yordam bermayapti. Shundan kelib chiqyotgan bo'lishi mumkin ziddiyatingiz. Yo'q, moddiy yordamim. Moddiy yordamdan umuman qiynalayotgan yo'q. Nimaga deb o'ylayapsiz? Ishlamasa kim moddiy yordam beradi? Zamira, kim beryapti o'sha Feruzaga? Kim berayotganini bilmayman. Qayerda pul topayotganini ham bilmayman. Mana hozir gapidan biz tushundik, nimaga asoslanib aytyapsiz? 180 ming pulga yashayapman bitta farzandim bilan deyapti. Siz boshqacha gapiryapsiz. Mahalla tarafdan pul berayotganini ham bilmayman, moddiy olayotganini ham bilmayman. Qayerda ishlashini ham bilmayman qayinsinglimning. Lekin mayli sizlar agar shu qayinsinglimning nimasini bilsalaringiz, agar shu qayinsinglimniki to'g'ri desalar, mening yashab o'tirgan uyimni kelib ko'ringlar, uning yashab o'tirgan uyini kelib ko'ringlar. Nima demoqchisiz, nima farqi bor, nima tomondan ko'ringlar demoqchisiz? Moddiy jihatdan ular menga nisbatan yaxshiroq demoqchimisiz? Hamma taraflama yaxshiroq, lekin men xo'jayinim hech davlatda Rossiyada turib ham men lekin u ishlarni qilolmayman. 4 bolama yediraman, ichiraman, lekin 4 bolam bir oyog'ini nasib tushdi bo'lsa bittasiga nasib qilib, men mana chetda yuribman, agar ishida yuraman, dala ishlarida yuraman, paxta teraman, mana shu deb yuribman, lekin men qanday moddiy yordam bera olaman unga? Zamiraxon, mana eshityapmiz, ikkinchi tomonni ham eshityapmiz. Bilasizmi, endi o'sha qaynisingiz o'zi vohli onadan qolgan ekanlar, shunaqami? Kasalligi bormi yo sog'lig'i jihatdan sog'lommi? Sog'lom, ota-ona tomoni zo'r, davo. Sog'lom. Endi ruhiy tomonlamachi? Ruhiy tomonlamachi? Ruhiy tomonlama ham yaxshi. Chunki biz mana hozir ikkala tomonni eshityapmiz-da, endi sizda sal kamroq ko'ryapman u narsani. Ular juda ham asablari tarang bo'lib ketganda, ikkalavingizda ham men eshitish qobiliyati yo'qligini ko'ryapman. Sizlar birov gapirayotganda birovni eshitmas ekansizlar. Mutaxassislarni ham bo'lib tashlayapsizlar, qaynisingizda ham bor ekan, juda kuchli.
bu belki o'sha hayotda zarbalardan kelib chiqqan holmi, nima sabab bo'lgan, bunga ko'p sabablar yig'ilib bir shu darajaga asab jihatdan olib kelganmi bu ayolni? Unisini men bilmayman, mutaxassis emasman, lekin men bir narsani aniq bilaman, mana Zamiraxon, ming rahmat, to'rtta farzandingizni oqiyib oqtarab o'tirgan ekansiz, xo'jayiningiz mayli Rossiyada mehnat qilayotgan ekan, o'zbekchilikda bitta gap bor, yaxshi yanga onadek bo'ladi-da, shunaqa gap bor, balki men ro'y-rostali so'zma-so'z gapirolmagandirman. Lekin baribir siz o'sha oilani kattasi hisoblanasiz. To'rtta farzandni onasisiz. Sizda tajriba ham ko'proq. Eshiting. Tajriba ham ko'proq sizda. Demak, o'sha hayotingizni yo'lga sola olgansiz. Lekin qaynisingiz ayrim sabablarga shu hayotini yo'lga sola olmagan. Demak, endi uni chiqindiqqa chiqarib, bitta hovlida bo'lsa ham bor, qanday yashasang yasha. Bor ana, qozon tovog'ing bo'lak. Mani oilam boshqa deyish bizani urf-odatimizga to'g'ri kelmaydi. Mana Muhammadxon diniy jihatdan tushuntirib berdilar. Xushnosimiz qonun jihatdan tushuntirib berdilar. Lekin men shu insoniylik tarafdan bitta narsani aytmoqchimanki, siz agarda shu mehr oqibat borasida bitta qadam qo'ysangiz, shu ayol bilan qaynisingiz bilan azgina bir nima deydi, insoniylik murosaga kelsangiz, bundan faqatgina siz, nafaqat uni oilasi, o'zingizni oilangiz ham tinchiydi va o'zingiz ham o'zingizni boshqacha his qilasiz. Tasavvur qiling, agarda sizni xo'jayiningiz shu yerda bo'lganda, balki vaziyat boshqacharoq bo'lardi. Men o'ylaymanki, baribirga o'sha odam o'sha yerda bo'lgani bilan u sinisi, uni jigari, uni muammosiga u befarq emas. Keling, shu okani ko'rsatolmagan mehrini kelib, siz yanga bo'lib ko'rsating. Mana bitta maslahatim. Shunda ikkala oila murosaga kelib, arzimagan bitta katta muammo ko'rmayapti bizda bu yerda. Muammo ikkala oilaning mojaroilarida. Faqat shu mojaro yo'q bo'lardi. Mana maslahatim shu sizga. Nima demoqchisiz, Zamira? Mana endi gapiring. Men do'stlarimga nisbatan biroz narsa deyotganim yo'q. O'zi yashab yuribdi, o'zi xon, o'zi bek. Ya sen qaysini buni topib kel, ya buni topib kel deb aytayotganim yo'q. Ya u ishni qil deyotganim yo'q. Xohlasa ishlaydi, xohlasa yuradi, xohlasa turadi. Men bunga qiyinchilik narsa bir zimmasidan yo qo'lidan nima qilayotganim yo'q bunga. Nima desam bo'ladi? Umuman meni ishim yo'q u bilan, u lekin men bilan ish yo'q boradi. Zamiraxon? Şu ailenizde bo'layotgan mana bu noxush voqealardan eringizning xabari bormi Rossiyadagi? Hamma narsani xabari bor. Yerim ujik shu voqeadan qochib ketdi desam ham aytdi. Eringiz nima deyapti? Xo'jayinim nima deydi? Lekin u yoqda ham yaxshi ishi o'xshamadi. Hammayli o'xshamasa ham. Yo, eringiz nima deyapti? Singlimdan xabar olib turgin. Yoki murosa bilan yashanglar. Akil bo'linglar deyaptimi? Aka, yerim qaysi yildir? Men bir qozon shuro otdim. Bundan 1-2 yil oldin edi. Oldin qayin singlim bilan yaxshi o'tirsam, jarashib, tushib yurardik. Nima bo'ldi, nima qo'ydi? Kuyovimga ovqat qildim, bir qozon ovqat otdim. Ovqatimni ichiga dari margumish solib qo'yibdi-da, xo'jayinim shundan keyin singlisiga umuman betiga qaramaydi dedi. Mayli dedi. Mayli dedi. Menikda 3ta bolam bor. Men bor, meni o'ldirgansa dedi. Bu nima degan gap deb. Umuman ovqatiga dars o'qigan xo'jayin qaramaydi dedi. Siz qayerdan bilasiz? Asosli gapmi bu, asossizmi? Qayni singlingizni ovqatingizni ichiga margumush solganini siz qayerdan bilasiz? Ko'rdingizmi? Mana kichqonlarning bug'doyiga dars oladi deb margumush deb beradi. Ana shuni qozonga ketar svet yo'q. Shuni ovqat sizib kelyapti xo'jayinimi? Ey, sen deyapti, bug'doy sotib kelganmisan deyapti ovqatga. Yo'q deb bitib qonar javob qarasak, margumish nimasi darlangan bug'doy turibdi. Ne bo'ldi, ne qo'ydi shu mahallalarga chopdi. Uchastkaga chopdi, isbotlolmaysan dedi. Nima qilasan, yopib chovib dedi. Shundan keyin xo'jayinim taqqa to'xtat, lekin singlisiga qaramay ketdi. To'rtta bolam hayot, bir bolamni yo'qotganman. Yo'q.
Sizni onangiz hayotmilar, onangiz? Onam hayot. Qaynishinimga hech narsa demayman. Kecha keladi, kecha ketadi, nima xohlaganini qiladi, duvasiz. Siz juda ham baxtli inson ekansiz bu hayotda. Birinchidan ota-onangiz hayot ekan. Siz to'xtab Zamira xon. Zamira. Hov. Men 40 yil sizga o'xshaganligi dars berganman. Agar yana bitta gapirsangiz, telefoningizni o'chirib qo'yaman. Bizga gapirayotganda quloq solib turing. Xo'pmi qizim? Mayli. Ha. Negaki, nabodo boshingizga bir ish tushsa, bir narsadan xafa bo'lsangiz, borib oyingizni bag'rida yig'lab kelasiz. Bu juda ham katta baxt. Borib otangiz bilan maslahatlashasiz. Otajon, mana mashinday bo'lyapti deb. Qo'ya bersa bu yerda mana eriz bor, o'sha yerda ishlab sizga oyligini yuborib turibdi. Oldingizda 4 ta farzandingiz bor. Insonga yana nima kerak? Faqat shukronali bilan yashash kerak sizday ayolga. Hech qanaqa kamchiligingiz yo'q.